Assalomu alaykum. Bugun sizlarni Ichan qal'a davlat muzey qo'riqxonasi chipta narxlari ichiga kiritilgan qo'shimcha dasturlar haqida gapirib o'taman. Xiva xonligida aynan 47 yil taxtda o'tirgan Muhammad Rahimxon II Feruzxon nomiga bag'ishlangan Xon va ayollar yurishi teatrlashtirilgan sahnasi. Aynan bunda Feruzxonni 26 gektar bo'ylab sayohat qilganligini teatrlashtirilgan sahnasida ko'rishingiz mumkin. Ikkinchi, qo'rchoq aravalar. Xiva xonligi va undan oldingi davrdagi musiqalar, Xorazmning milliy an'analari, qo'rchoqbozlik san'atini aynan mana shu dasturimiz orqali tomosha qilishingiz mumkin. Uchinchi, Javohir folklor etnografik ansambli teatrlashtirilgan konsert dasturi. Kunning ertalabki va tungi paytlarida sayyohlarimiz uchun qiziqarli dastur tashkil qilish maqsadida aynan ansambl yordamida Xorazm milliy kuy-qo'shiqlari, xalpachilik yo'nalishlaridagi lazgilarimiz va boshqa milliy kuylarimizni ko'rishingiz va eshitishingiz, raqsga tushishingiz mumkin. Muzey qo'riqxonamizga barchangizni chorlab qolamiz. Ushbu madaniy ma'rifiy tadbirlar va dasturlarimizni sayyohlar har kuni tomosha qilishliklari mumkin. Undan tashqari, muzey qo'riqxonaga tashrif buyurgan har bitta sayyoh chipta xarid qilgan vaqtdan boshlab 24 soat davomida 16 ta bo'lim, 28 ta muzey ekspozitsiyani bemalol tomosha qila olishligi mumkin.